Olib keldingmi? Bu yog'imi siz bunday qilasiz? Nima u, pulmi, raqsga tushamizmi? Mafiyaga endi kirib kelayotgan bo'lsam. Molni olib kel. Ha, bozorchasiga tushuntirsangiz tushunaman-da. Ha? Kech qolib ketmadimi? Assalomu alaykum. Molni olib keldim. Shu molmi? Ha, mana mol bo'lmasa nima bu? Siz yoting, uxlang, man mollarni hammasiga qarab yemini beraman. Uxlang. Jonimga tegib ketdi uyqusirashi. Qayt malla! Qayt! Yalla, yalla, yalla! Nima qilyapti endi bu odam? Bu magani ko'tarib olib. Yalla, yalla, habibi, yalla! Uf, lunatikligi jonimga tegdi buni. Ha, meni yo'qotib qo'yishdan qo'rqib yig'layapsan-da, to'g'rimi? Piyoz yig'latyapti, to'g'ri bering. Bilishmaydi-da. Texnologiya! Tiqilib qolmagin, tug'ilgan kuningga Flavisni xolodilnigi bilan har xilidan olib kelib qo'ydim. Flavis suvlari zo'rda, seriallarimni ko'rib mazza qilib ichib o'tiraman. Ammo uyqusirasangiz urib o'ldirib qo'yaman.